<gans> hozir tashabbus shunday bo'layapti. maktabning 10-11 sinfida yo o'qishga kirish kerak o'quvchi yoki hunarli bo'lib maktabdan chiqib ketish kerak bo'lmasam tizim ishlamayotgan bo'ladi va bu borada qo'l mehnati bilan shug'ullanadigan oilalar ham yaxshi namuna bo'lishi mumkin va samarqand viloyatida ana shunday oila bor ular qo'l mehnati orqali mahsulotlarni ishlab chiqarib hatto chet elga ham eksport qilishadi bundan 3 yil oldin o'zbek hunarmandchiligini yo'lga qo'ygan oila a'zolarining faoliyati borgan sari kengaymoqda nafaqat respublikamiz balki amerikaga ham eksport bo'layotgan mana shunday ko'rpa hamda ko'rpachalar to'rtta jarayondan o'tkaziladi va biz ayni vaqtda paxtani savolash jarayonida qatnashib turibmiz paxtalar yaxshilab savolangandan so'ng ular turkiyadan keltiriladigan matolarga solinadi hamda qavish uchun yuboriladi har bir o'zbek xonadonining bezagi hisoblangan ko'rpachalarni tayyorlash ham anchagina mashaqqat talab etadi qo'lga qadalgan ignalar almashtirilgan har bir angishvona hunarmandni yanada epchil va ishining ustasi qilib boraveradi ana shu hunarmandlar oilasi ham ilk ishini chopon tikishdan boshlaydi pandemiya davrida ishsiz qiynalib qolgan mahalladoshlarga hunar o'rgatib ish bilan ta'minlagan oilaning daromadi yaxshigina yetti yoshimdan beri birinchi viyak tikkanman keyin belbog'lar tikkanman keyin kashta tikkanman keyin turmushga chiqib bollarim katta bo'lib nima bo'lgandan keyin keyin chopon tikishga o'tganman bir ishni işte, hamma ham qilishi mumkin lekin sifatga bog'liq ishchilarimizga ham mana bu tikuvchilarimizga ham birinchi o'rinni biza sifatga qo'yamiz shuing uchun bozorimiz chaqqon ko'rpachalarimizga mahsulotlarimizga bo'lgan ehtiyoj katta yulduz usmonovaga keyin botir qodirovga keyin yana aktyorlarga qilibberdi amerikadan tashqari izroil shvetsiya hamda rossiya davlatlariga ham eksport qilinayotgan ko'rpacha va yostiqlarning narxi to'rt yuz ellik ming so'mdan boshlab bir million so'mgacha baholanadi urgutning sifatliligi bilan mashhur ko'rpachalari dovrug'ini eshitgan shou biznes vakillari ham ularning mahsulotlaridan xarid qilishadi hozirda ellikka yaqin ish o'rni yaratgan oilaviy hunarmandlar amerikada ham yaqin kunlarda filial ochishni maqsad qilgan nozima karimova shahbossama